Ha, Instagramdan qanaqadir ikkita чёрт chiqibdimi, qo'ylar? Aziz, G'ulomchik, hey, salla bor-ku, детский, пацанча qiluvlaring bilan, gaplaring bilan отвечай, sanmi qotirdilaring. Sallaga shu narsa kerakmidi? Mana, qabul qillaring sallaga ham. Пацанча siga! Мужики, eshitdilar, bizaga yozishdi disk. U saplaklarni aytishicha, biz ekanmiz karatist. Atagula bilmayapti yeb qo'yganini. Qancha bodring bersak ham bilmaydi to'yganini. O balkon, bandit, basketbol, sallaga berilgan umrlari uvol. Manimcha, hali to'lmagan salla 15 ga. Пацан lar undan ko'ra maktabni bitirlaring 5 ga. Bo'ka deb o'zlaringni aldamalaring, ko'rib kuchlaringni, soqol deb yurmalaring, рожа dagi tuklaringni. Sallani tinchliging yo'q, har kuni chekasanlar ham. Bekorga bizani ashuladan sallaga qilmagan alam. Chunki salla ketgan, salla ulug'ga qarshi. O klovli bu isnoddan o'lganlaring yaxshi. Ulug'i ham, oxiri ham, alishi ham. O'rtog'ini yonida yurishga arzimaysan, bolam. Qizlar, yig'ishtiraylik diktofonda yozishni. Qiynab yubordinglar, insonni qotirmanglar. Мужики, eshitdinglarmi, ответ yozishdi. Ikkita uchdan seviraman deb просто ozishdi. Lekin qo'yalar, gap so'z yo'q, просто farishta. Ular gapga parvo qilmaydi, chunki xayoli ishda. O, asallarim, asila yeb qo'ydinglar. O'zinglarni o'zinglar muammo bilan so'ydinglar. Gap egasini topar desam, o'zinglarga oldinglar. Shu kerakmidi sizlarga? Yig'lab yig'lab qoldinglar. Sallaga mana ответ bor. O'zingni o'zing qilding xor. Bizaga hamisha bahor. Teleboshlar lakasasi o'sha bodom zo'r. Dismam bunaqa bo'ladi. Red Fire, baribir Red Fire, Red Fire, baribir Red Fire. Чётки, mazasi чётки, mazasi чётки, mazasi чётки. Ana muncha go'zal asal ekan bu qizi. Французский духи, парик, гламурные очки. Мини юбочка, сумочка, chaqishlar chipoq chipoq. Likillagan походка, шпилька lar to'q to'q. Сходу mitvayn bolalarga ochildi тема. Red Fire'ga 18 yosh bo'lmasang tegma. Vayo, Barbi, tanishaylik. Qizam сходу gapga gap. Manga qaralaring boru, sallaga emas, man bilan tanishish, man Bonumanu. Voy ana, братва, o'zikan rayonda mehmon, biza sevgan Bonucha. Bonuchani yurakchasi birdaniga falakatni sezdi. Sekin qayrilib oyoni berdi резко. Voy, to'xta, to'xta. Bu bizani komanda o'rgili. Afsus, mehmonlar, bu yerda hayot xavfli. Bonuga ham juda yoqdi shekilli. Ketimizadan qichqirdi. Voy, maza qildim, kulurib davrlarim tortishib qoldi.